YouTube obunachilari, mendan ko'pchilik so'radi, 2 hafta davomida nimaga video chiqarmadik? Sponsorlarimiz uchun rahmat. Rozigirishimizni yo'lga qo'ydik. Juda ham katta rozigirish bo'lib o'tadi. Islomxon Vlogs kanalida va Ramazon Vlogs kanalida sponsorlarimiz uchun rahmat. Hech qayta hali bo'lmagan rozigirish Captiva avtomobili qo'yiladi. Bu uchun yaqinda video chiqaraman, o'yin shartlari qanaqa bo'lishidan 2-3 kunda. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya qo'ng'iroqcha like tugmasini bosib qo'yinglar. Podpisatsiyani bossanglar, videodan xabardor bo'lasizlar. Tez kunda, 2-3 kunda videosini chiqaraman va Captiva avtomobillarini ham video davomida ko'rsataman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xizali deb o'ylardik. Biz seni haqiqatan bir gey deb o'ylardik. Menga unaqa savollar bermang, Islom. Men yomon ko'raman unaqa intrigalarni. Narsani Islom. Odamlardan kelgan savollar bu. Endi ozoda, men kimman ozoda bilan yulduzni nima qilib o'tiradigan? Ikkala san'atkor, zo'r san'atkor Islom. Ikkalasining ham san'atda o'zini o'rni bor bular. Kadr. Islom, menga unaqa savol berma, u 40 ta shagim. Bitta gap aytaman, qo'lingiz har doim ko'ksizda bo'lsa, u kan. Hayotda hamma narsa bo'lishi. Chaqir shuqur, bir qop yong'oqman de. Biz shu patargina. Olmazor City'da o'ylagan. Otonasini la'natiga uchirganlar uchun kelgan. Zara yaxshi ko'r. Shlyapam. Malaziza bilan ko'p yurmayman. Otinni nimaga Turkiyaga jo'natdingiz? Va bizani gapirgandan keyin ko'p bo'lganman otam. Aro yalini bordingiz, chaqirilgan joyga boraman. Qatta uzr so'ra. Qatta. Yulduz opani eri telefon qiladi. Ha? Alo? Dedilar. Samsam yo'q, bo'lmadi. Opa, ko'rish xohlamayapti, o'zing kelgin. To'g'risi bor. Qarding shu savollaringizda bor. Rustam Parvatis haqida kim Yulduz Usmonova so'raydi. Savol yaxshiroq bergan. Kalla qo'yib qolding-ku. Bobir qo'shib oldi. Rustam aka qilsan. Assalomu alaykum video tomoshabinlari. Siz Islomxon Vlogs kanalidasiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Bugun hammalarga va'da bergandek, Bobur Parodis bilan intervyu bo'ladi. Yulduz Usmonovaning keyin nimaga borganliklari haqida aniqlik kiritamiz. Videoni kuzatishda davom etinglar, savollarga javob olinglar. Qani unda videomizni boshladik. Assalomu alaykum Bobur aka. Bugun intervyuni boshlab oldik. Yana necha kunlar davomidan beri reja qilib kelayotgan intervyumiz va nihoyat shu kunga keldik. Assalomu alaykum Bobur aka. Endi va alaykum assalom. Sen qo'ymading-ku mana. To'g'risida intervyu bering deb qo'ymading. O'zi hech kimga bermayotdim. Sen qanaqadir boshqacha bo'lay ekansan, borib. Hech kimga bermayotdim. Hech qaysi blogerga to'g'risi. G'ibbatdan charchagandim. Nolga kelgan senga qaror qildim intervyu berishga, aka. Savollarni qanaqalarini tayyorlading? Yaxshilarini tayyorladingmi? Zo'r bombalarni tayyorladim. Men qarang, savolga o'tishdan oldin bitta o'zimning bir savolim bor edi. Endi odamlarga bilmayman, bu qiziqmi, qiziqmasmi, lekin menga juda ham qiziq. Men sizga o'zi oldin bu savol bermoqchi edim, yo'q, to'xtadim. Intervyuda beray shu savolni dedim-da. Nimayam? Nimaga shuncha vabshe juda ham ko'p pul ishlatasiz? Qarang, sizga daxotdan ko'ra rasxod ko'proq desa ham bo'ladi. Men siz oldingizda mana 2 kun yurdim-ku. Vabshe ko'p rasxod qildingiz-da mana. Vabshe juda ham. Endi men o'zimdan ayamayman hech qachon, Islombek. Men o'zimni hech qachon qizg'anmaganman. Chunki odam o'zidan ayamash kerak. O'zingni bari bu qop ketar hamma narsa bu dunyoda. O'zingni hech narsani olib keta olmaysan, shuning uchun men bilmadim, men juda ham qo'lim ochiq insonman. Men hammaga qo'limdan kelgancha yordam qilaman. Demak, menimcha uyda ro'zg'or sizga tegishli emas, to'g'rimi? Yo'q, hamma narsani o'zim qilaman. Siz hamma narsani qilasiz. Albatta, to'g'ri, ro'zg'or, hamma narsani ota-onamni o'zim hamma narsani o'zim bo'ynimga olganman. Keyin tirish bo'lmay, yedirish, ichirish, ovqat, hamma narsa, kommunal degan narsa hamma narsani o'zim to'layman. Uyat endi men uydagilarim endi nima deydi? Pensiyaga chiqib endi kommunalni pulini to'lab o'tirsa, ro'zg'orlikni qilsa uyat endi. Biz nima uchun erkakmiz? Shu ota-onamizni butun umr qarab boqishimiz uchun, boshimizni olib yurishimiz uchun. Qani bitta savol kelibdi-da. Parodiyaga kirib kelishingizga kim sababchi? Mana shu savolga aniq bir to'liq javob bering, chunki hadib siz intervyuingizda, keyin premium efirlarda bu savol juda ham ko'p keladi. Shtobi keyin bu savolga yana javob bermaslik uchun. Shunga bir to'liq aniq kim kirgan, nima uchun kirgansiz? Kim sababli kirgansiz? Hammasini aytib o'tib ketdim. Xullas qisqasida aytaman, parodiyaga hech kim sababchi bo'lmaganman kirishimga. Men prosto yoshligimdan endi eski qo'shiqlarni yaxshi ko'rardim. Ya'ni Sitora guruhini qolaversa, Shahzodani, eski qo'shiqlarni eshitib, ko'p eshitib yurardim. Men parodiyaga men yoshligimdan qiziqaman. Sababi birinchi sinfga chiqqandan beri o'sha Shahzodani parodiya qilardim, Rayhonni, Sitora guruhidagilarni, Rashid Xalikovlarni ko'p shu yoshligimdan parodiyaga qiziqaman. Menga hech kim sababchi bo'lmagan. Men prosto hech kimda yo'q yo'nalishni tanlash xohlardim. Hech kim qila olmaydigan yo'nalishda yurish xohlardim.
Ve şunga erişdiniz. Da. Birinci muhabbetiniz kim bo'lgan? Birinci muhabbet. Hammada bo'ladi mana. Birinci muhabbatim sana men barakasi tushadi. Ko'p bo'lgan ulardan. Hali ham bor dedi-yu. U joyni qilib tashlaysiz, xotinim ishib qolmasin. Qo'rqmaymiz xotindan. Nima deyman, birinchi muhabbatim, to'g'risini aytsam, men xotinimga vafodor bo'lganman. Sizga bu savol yoqadimi, yoqmaydimi? Endi hammadan kelgan savol. Endi ko'pchilik juda ham raman-raman qilib yozgan. Qisqa lunda savol, chiroyli savolda. Ibodatga qachon kirmoqchisiz? Har bitta narsaning o'zini vaqti bor. Har bitta narsaning o'zini vaqti bor. Alloh taolo o'zi har bitta insonni mana shu yerga hisob qo'yadi u narsani. Qarang aka, bu savol bilan sizni xafa qilib qo'ymoqchi emasman, lekin har doim ham chiroyli savollar bo'lavermaydi. Men bugun sizni oldingizga nima uchun keldim mana? Men hamma savollarga javob bergan ekanman. Ertaga men savolimni o'qimabdi, balki qolib ketdi demasin menga odamlar. Xo'sh, hamma savollarni menga bering. Qarang, bir bola yozgan ekanda, endi aytishim shart emas kimligini. Erkaklik xarakteri bormi sizda o'zi? Lekin men bu savolga siz javob berishingizni oldim, men sizdan yurib hech mas. Endi shu gapni aytmoqchi. Siz men bilan 2 kun, daje men 2 kun yurdingiz-a? 2 kun men bilan yurdingiz, ya'ni biz siz bilan shaxsiy ishlarimizni hal qildik. Siz menda nimadir his qildingizmi yo nito gapsiz deysizmi? Yo qanaqadir g'alati odammanmi? Yo'q. Shu savol mana sizga men bersam qanaqa erkak ekanman? Endi baribir odamlar o'zingizdan eshitgani yaxshi-da, men eshitgan bilan. Yo'q, endi bitta narsa, Islombek. Hayotda inson erkakmisin, erkakligini qilgan. Sahna u sahna. Sahna u obraz. Biz klounmiz. Islombek. Biz paradizmiz. Shu narsani unutishmasin bular. Biz klounmiz. Biz shu insonni, ya'ni bizani o'zbek xalqi xizmatida yuradigan bir mashaqchimiz, do'stim. Ertaga inson 4 ta odam bilan tug'ilgan kun to'y qilsa, men borib xizmatini qilay. Ertaga inson to'y qilsin, men chaqirsam, men borib xizmatini qilay. Men yumoristman, men paradistman. Men mana shu belbog'i ham boylab ashlar ham aytib yuraveramanmi? To'g'risi. Shuning uchun sahna bilan hayot farqiga boringlar. Hayotda boshqa odamman. To'g'ri, chunki daje endi shaxsiy hayotingizga aralashmoqchi emasman. Endi bo'lgan voqea oldingizda bo'lgan juda ham qattiq bittasini urushib tashladingiz-a, shu bolalaringizdan kimdir. Daje qabul qilmayman. Urushmasang, men yaxshilik bo'lsin deyman. Mani atrofimda yurgan bolalar hammasi normal oilani bolalari. Hammasi o'sha teatralnida o'qiydigan, estrada sirkovi kollejda o'qiydigan bolalar deyman, mani yonida yuradigan sozandalari, administratorlari. Endi men aytmoqchi bo'lganim, mana shu bolalar to'g'ri yo'lda yurishini xohlayman. Ya'ni uyga kirib atganda terpeshanasini topgan mehnatda, ya'ni mehnat qilib topgan pulga non olib kirishini xohlayman. Birovni uyga o'g'irlikka tushishini xohlamayman. Birovni haqqini yeyishini xohlamayman. Shuning uchun doim urushaman, nimaga urushaman, yaxshi bo'lsin deyman. Chunki shu mana oldimda yurgan, ya'ni shu 8 ta odam meni yonida yuradim, shu 8 ta odam mani oldimda bo'lganda to'g'ri yurishini xohlayman. Chunki ota-onasi menga shu farzandlarini sog'lom va juda ham zo'r, ya'ni topshirgan demoqchiman-da. Shuning uchun men xohlamayman ertaga meni yonimda bolalar yurib buzilib ketishini, yo'qsam yomon bo'lib ketishini. Chunki men doim bolalarimni urushaman. Endi o'zimdan o'zim urushmayman. Chunki baribir bir ikkitasi yoshroq bor ichida to'g'ri bo'lsin deyman. O'ziga bir uveringroq bo'lsin. Chunki hayot shunaqa-da, hozir hayotda qilib yurish kerak emas. Hayotda sal baribir ham inson ko'chada yurgan sal jiddiroq bo'lish kerak, sal kallasini yaxshiroq ishlatish kerak. Men bu intervyu berganingizda sahnada boshqa insonsiz, men o'zim ko'rdim misol uchun. Men bu mashinada endi kimlar bilan durishib, kimlar bilan gaplashyapsiz? Bu mana shu muxlislar sizni ko'rsa shu yerda menimcha hamma aytsa kerak. Bobur Barodis mana shu ahvolingizga qayting sahnada ham desa kerak, to'g'rimi? Menimcha nima deb bilasiz? Yo, endi men to'g'risini aytsam, men juda jiddiy odamman. Men ko'chada juda jiddiy yuraman ko'chada, chunki kuladigan joyi bor, kul beradigan, qilib beradigan joyi bor, seriozni bo'ladigan joyi bor. Men qattiq qanaqa o'zimni tushunib juda yaxshi bilaman. Siz taniganimda menimcha hayotda ham shunaqa inson bo'lsa kerak deb o'ylovdim-da, lekin umuman fikrim deyarli 99% o'zgardi. Na bu savol men uchun endi siz hozir aytayotgan gapingiz men uchun yangilik emas, sababi men bilan kim tanishsa, men bilan kim bitta dasturxonda o'tirsa, har doim shu savol berishadi. Biz seni haqiqatan ham xezali deb o'ylardik. Biz seni haqiqatan ham bir gey deb o'ylardik. Lekin keyin hayotda boshqa odam ekansan. Sen bilan o'tirgan odam zerkmas ekan. Sababshi ko'ni ochiq, qalbing toza inson ekansan.
نه خدا خالصه سه که از طریق برم انسان زاد یعنی بزن اوز بی خلق ولی هم آنگی جوده هم خواهد باید اوز بی خلق رو باجلنگن آخ بلم قرآن فرقه یه بارد البته طبعه داره انسانلرنه و سنتکارلرنه قیسی خسلتنه قدر ریسیز و اولای خورمتیز چیکسیز انسانلرنه من سنتکارلر بمسیم انسانلرنه یکی بمسیم سنتکارلرنه فرقی اوزی قنقه انسانلرنه خسلتنه قدر ریسیز یالغانی یوغ انسانلرنه قدر ریسیز من چه خمه قدر ریسی کریم نقی انسانلرنه اوین قمیدیان چونکه از کب آدم لاؤین چی باب کد کن جده یعنی رسنه قابلانه کیوالا اوینی دیگن لکب دی من این دو اوزم شنه قادمه یعنی مسکم یوغ من مسکه تقب یورمیم من بارم چه قبال خلی داریم بر قب من شکر شکر بر قب یانگا آمن دی آچه خواه بر قب یانگا آمن چون من شو بارم چه قبل خلی شنه خالیم ای تک جن من قبل قوات کم آدم لارم من بلم ایس کردیم بول شنه خالیم این دو بو قیست در پرایکت تا اول لگن دو بوش اویلشیز ممکن لیکن آدم لر شو ایتیز بیت سوال لیم قادر مستان او خیلی خوالی زن که یعنچه این طور یامال لن سکل لن او خوب اتر میمانو بود او خوری؟ ما اونه خنرسی اینکه بیمز منو چون او این ده تربیه سیدی کر قاله ده آزر باشقه گر بود مدنیت سیزلیک که مدنیت سیزده مدنیت سیزدی چه قاله برسن این یاق میدین آلت دشمنیز و یاقمسز سنتکارلر من دشمنم یاق یا بولاده بولاده من اوزم هیچ کیمه دشمنده بلیم خب یاقمسز سنتکار نه سنی یاقمسز سنتکارلار هم یوق من نمه یوق من حرمت قمیدیگن سنتکارلارم باردار نولی کیگن یاقمسز سنتکارلار یوق چونکه هر بیت انسان الله تعالی جودم چرالی یاراتکن جودم یاقملی یاراتکن انسان ایچیلیگی حیاتن هیچ کیم بلیب بولمیدی انسان ایچیده نمه بواتکنن بلیمیم گپ آب قاچمیمیز گپ آب قاچ خوبه من مسیل بار گپ ایتوم من ایتوم من هر بر انسان ده بولاده من یخشیگی یخشی من یا من گیم مالی قمیم من لیکن یعنی هیچ کچه اون دارم یعنی قلش میم نو لیکن یعنی کیچرشی ممکن چونکه الله تعالی همه همز کیچره مسیح بیت نرسی تمام اوکی اسلام بیه که وقت اوت مخته من کیچه ارد قیمون دا قرسم کیچه گینا اوزم گیوزم بیتم اون بیش شهر بالا هیدم حاضر اوش بیش شهر فرزندم بارده وقت اوت کیچه نخرین او غیبت او بر بردن انسان زاد تا خفه بولش کریم هست انسان نه خفه بولش کریم از نه برات قرب بیت من میگه ابی دلان قویوارش کری آدم نه برات آدم مزه قلب یشش کری نه برات آدم بوش یشش کری انا اوشندگی نه انسان اوزنه بو حیات کامفورت نه حس قلد مایلت اپ قاچ دیز لیکن بر لیکن بر من نه هم بارده مثال چون سنتکار بمسا دوستلارم بار پروسس سنت دیجی دیگه انسان بوگنیز چون بر بر بسیم بیت بسیم دشمن سنتکار بولد یا مگه اول دشمن قلامی دیدی چون اسمه من ارقمدن گپره دیگه سنتکار لکوب gapiradiganlar ko'p lekin men o'sha san'atkorlarga o'xshab pulga ko'tarilmaganman men o'zim mehnatim bilan ko'tarilganman men kimdirlar uchun xizali bo'ldim kimdirlar uchun yaxshi bo'ldim zato men ko'tarildim zinama zina ko'tarilib kelyapman mana shunaqa qilib islom bey bitta gap aytdim qo'lingiz har doim ko'ksingizda bo'lsa uka hayotda hamma narsaga erishasiz siz mabodo siz neprav bo'lsangiz ham o'zingizgina talqat qilmang xo'p desangiz ko'p narsaga hayotda erishasiz ko'p narsaga yutasiz shuning uchun man o'zimga dushmandek bilmayman hech kimni sababi mani professiyamda mani kasbimda bitta mani hamkasbim bu Rustam Paradiz boshqa hech kim san'atkorlarni man dushmandek bilmayman nimaga man ularni dushmandek bilishim kerak man ular Paradiz emasku Rustam Paradiz haqida fikr bildiramizmi Rustam Paradiz haqida to'xtang hozir Nursaidovaniki nima bordi manga shu savol keldi mayli uni o'rtaroqda bermoqchi edim hozir сразу berib ketay baribir do'stingizku eng yaqin do'stingiz har holda to'g'rimi baribir uni nima bo'yotganini bilasiz u bilan gaplashasiz to'g'rimi endi bundan olib qochmassiz manimcha bitta narsa aytaymi man даже bilganim yo'q Rustam man o'yladim Yulduz Usmonovani olib ketyapti deb o'yladim manimcha uni hamma shunaqa deb o'yladi manga chunki man o'yladim mani Yulduz Usmonova chaqirdi demak Rustam ham Yulduz Usmonova chaqirdi deb o'yladim man oxirigacha video qo'ymasdan oldin man oxirigacha o'ylab turdim shu Yulduz Usmonovani oldiga ketyapti deb o'yladim manchi endi Ozoda Nursaidovani oldiga bor man Ozoda Nursaidovani hozir misol nima deya olaman man Ozoda opani san'atiga misol ijodiga judayam zo'r qarayman judayam yaxshi ko'raman ashulalarini san'atini qaysi san'atkor ko'proq Yulduz Usmonova Ozoda Nursaidova bu eng yomon narsa mana shu savolingiz juda xunuk savol bo'ldi manga unaqa savollar bermang islom man yomon ko'raman unaqa intrigalarni manga unaqa intriga qilmang uka man sizga buyoqqa intriga bergani kelmaganman islom odamlardan kelgan savollar bu endi ozoda man kimman ozoda bilan yulduzni nima qilib o'tiradigan ozoda yaxshi yulduz yaxshi deb
İkala sanatkor ve ilikli sanatkor. İkala sanatkor zor sanatkor. İslam. İkalasının hem sanatta uzun oranı var bulanı. Kadir Kımlası taşım ya ki buldun. Yok İslam, ben ona savol verme. 40 taşıyken bu savolu vermedi bana. Azade yakışık. Şimdi hazır ben bitti. Sen hazır intriga kıvarsan hocam. Sen hazır bana. Ben sen çürtürüm ben. Hop eşitin. Lekin intriga kıma. Yıldız Osmanova'nın sanatta uzun oranı var. Azade hem uzun oranı var sanatta. Azade'nin uzun yarışı muhulisi var. Yıldızım özü gerişi muhlis var bu ki. Ben hem özüm gerişi, az yine bir şey muhlisim var. Çünkü ben etmek için, o savalı vermeyin. Bu intrigalik. Ucubar gıcı gıcı başladı, ben şunları sana kıyayım. Yıldızı özünü sanatı var. O zaten özünü sanatı. Buldu, buldu. Gelse bile. İki lasiyem zor benim için. O tüf siyah. Ben iki lasiyem seni kurmak kılandım. Ben ona kılmak kılmadım ki. Kırtaşayım ben şu cahilim, koymayayım ben. En mayla bu. Aylık dağıtınız kaçı adamla kızıqtılık? Ben bilemezsiniz, ben yurdum mu? Bilemez kaçı dağıt topşiz, kaçı anakılşiz. Adamla yine de aşkar kılasın mı? Siz hoşçiz bu. Ne bana? Kafiyeti suçup gitti mi nazarımda? Yo, şimdi ona savol vermekin de. Kafiyeti kurtaramız. Yıldız Osmanova yakışı mı? Ben üçün kelesem zor. İntervüyü de? Kanyaşı, ben Yıldız Osmanova'nı parodiya kılama. Yani ben siz... Yıldız'a ben kop parodiya kılmayayım ama lakin yaş görürüm. Ve bir şey Yıldız Osmanova'nı, Ozoda Nursaidova'nı şahsi ismini yaş görüş gerekmez. Yani şahsi uzunu. Sanatını hürmet kırıyorlar. Yıldız'ı hem Ozoda'nı hem. Sanatını yaş görüyorlar. İcadını yaş görüyorlar. Kıvatken mihnatını hürmet kırıyorlar. Onları yaş görüyorlar. Farzandı var. Böyle çıkas otanası var. Endi men muxlis sifatida bu savolga javob berasiz bo'ladi. Misol uchun menga Ozodami Yulduzmi desam, Ozoda Nursaidovani tanlayman. Misol uchun yoki Yulduzmonovani tanlayman. Bu na to'g'ri tanlov. Endi siz san'at yo'q, men hozir Yulduzmon yonini olishda emas uka. Tarozli bo'ling. Yulduzmonov ham 35 yildan beri xizmat qilyapti xalqqa. Vaqtida kerak bo'lsa tan olish kerak. Ozoda ham Yulduzmonovani ashlasini aytib yurgan. To'g'risi-da. Endi men bu deganim bilan Yulduzmonova zo'r, Ozoda yomon demayman. Men Ozoda pani san'atini hurmat qilaman. Yıldız Osmanlı benim. Azade Nursaidova benim. Ozanın hürmeti var bana aldığında. Yıldız Osmanlı benim. Onlar ikkalasi veliki sanatkar. Onlar ikkalasi kuchli sanatkar. Zor sanatkar. Bana shunaqa deyish kerak. Nu, siz yaxshi ko'rishingizni ichingizda qoldiring. Intervyudan keyin menga aytishingiz mumkin. Nu, xalqqa chiqib, ertak bu narsani xalq ko'radi ukam. Bitta ruscha yozgan ekanlar-da, bitta qiz. Bitta qizmi, ayolmi bilmayman ekan. YouTube'da sobchistaga qoldirganimda savol yozganlar, siz to'yda uradimi odamlar? Siz to'yga chaqirganda g'ij-g'ij qilishadimi? Bolalar. Yo'q, bitta narsa aytaman-da, o'sha savol bergan qizga shu savol. Aynan deb ketdi mehribonim. Biz 21-asrda yashayapmiz. Shuning uchun uradigan zamon emas hozir. Hozir hamma yoqda qalam bilan qog'oz gapiryapti. Men sizga bir narsani aytay. Biz to'yga borsak yomonlik qilmaymiz. Biz aynı şu toyga borib pozitif bağışlaymiz. Biz aynı bu toyga borib kayfiyat bağışlaymiz. Kerak bo'lsa ana menga xalq artisti kelib, o'sha men nechta toyga borgan bo'lsam, navbatim kutirgan paytda bo'lganda, kutib turgan paytim xalq artisti ishlayotganda qizdira olmagan davrim, men tushib yondirib ketgan davrim bo'lganda. Endi men aytmoqchi bo'lganim, meni har doim ko'ksi bilan mana shunda xush kelibsiz Boburjon, keling. Meni hech kim misol men makiyajda kelsam, parodiya qilsam, meni hech kim va Feruza kelibdi yo'sam, Yulduz kelibdi demaydi, yo'sam Umrida kelibdi demaydi. Bobur Paradis kelibdi deydi. Çünkü ben to'yga kirayotganimda birinchi o'rinda to'y egalari biladi. Ben paradisligimmi, ben komikligimmi, ben aktyorligimmi. Ben parodiya sohasida nomer 1ligimmi. No, lekin ben to'yga kirayotganimda surpriz san'atkor bo'lib kiraman. Kutib oling, sahnada surpriz san'atkor deb e'lon qilishadi. Chiqib ketayotganimda xizmatlarda yosh aktyor, taqlid ustasi Bobur Paradis bo'ldi deyishadi. Men qattan chiqib ketsam har doim o'zimni otim aytib chiqib ketaman. Chunki baribir men qilayotgan, ya'ni men san'atkorlarni parodiya qilsam ham ular ijod qilib, ular mehnat qilyapti. Ular pul sarflayapti ashli yozish uchun, studiyada shu narsalarni qilish uchun. Bizga to'g'ri, biz endi brendda ham Xitoy bo'ladi. Original bo'l, padarginal bo'l. Biz shu padarginalimiz. Endi men aytmoqchi bo'lganim, hech qachon unaqa narsa bo'lmagan. Men 2006 yildan beri san'atda yursam, biror marta meni har bittasi davaya chiqib ket, yo'sam urgan, yo'sam izdivats. Men hech qachon yo'l qo'ymayman men ustimda izdivatsiya qilish uchun. Meni to'yga aytayotgan odam kallasi bilan men uchun javob beradi. Men u to'yda bo'layotgan voqeani, men u to'y, men bilan urushayotgan odamdan so'rab olmayman, avvalan bor. Agar mabodo bo'lib qolsa, lekin to'y egasidan so'rab olaman. Prosta men aytmoqchi bo'lganim, unaqa narsa bo'lmagan va bo'lmaydi. Chunki men aktyorman, men komikman. Xo to'yga chaqirsin, xo 4 ta odam bor joyiga chaqirsin,
Ben pozitif bağışla, bir bağını bağışla, dublarını kıyıp, borup parodiya kılıp keyfiyatını kurtarıp gitmem. Doğrusu. Ha yok yok deyip cevap veresin bu soru. Yok yok. Yok yok yok. Ben başka soru vermek istiyorum. Libboy sanatkorda, daha çok uzun zaman şagird boyu yürüyemiz başta sanatkorluğu. Libboy sanatkorda, tuyda mama buladı da barbar. İndi siz az mama yok dediniz, mail mama yok değildi. Bilmedim, ben İslam. Bilesin onu, dasturxon deydi ben. Dasturxon deydi yapma şu yapma. Ben de bulmaya gel unak narsa. Pul bulmaz mı yem bulmaya? Yine pul alırız bulmaz. Ben her çözü başa. Yo İslam Bey, ben tuyga barsam aldın ne hesap kitabım aldım. Ben tuyga hangi? Ben tuyga çakırıştım aldın ne hesabım aldım? Ben kim varım? Yaş karakter lakin. Ben o tuyga ki gelip kutubu durmayayım o uzun pulumu. Bir gün aldın, iki gün aldın. Ben administratörüm. Hem hesap kitabı kıladı. Kim ben varım? Vadi bulsun, Toshkent bulsun, vilayet bulsun. Ben varadığım yerlerin yok varım. Kışlağı bulsun, tuyga koçede kısın, üyde kısın. Xo'rida qilsin, hamma yoqqa boraman. Men mashaqchiman. Aytaman-ku. Biz shu xalq xizmatida yuradigan bir mashaqchimiz. Shuncha har doim xizmatdamiz. O'la o'lguncha yaxshi ko'ringlarda mana shunday qilib xizmatingizdamiz. To'y bo'lsin, urush janjal bo'lmasin. Inson umri o'tib ketyapti. Nima kerak bor bunaqa kalti, urush, so'kish, biron dilini og'ritish nima foyda? Shuni dilini og'ritding, yo meni dilimni og'ritding, ertaga unutib yuborasan. Ertaga hayoting davom etaveradi. Foydasi yo'q. Naqarot mazza qilib kulüp kulüp oynama varış kiri bu hayatta. Lakin ya, ben kaysi toyga borsam, hem işi çıralı kutu alışken, hem işi çıralı kuzat çıkken. Yani şuna kadar. City'den uyuyorken izrasın. Yani adamla yaşayan kızıyken ne yandı? City, Toshkent City. Yok, Toshkent City'de ben uyuyorken ben. Demek ki adamla nasıl savaş verir? Ben Olmazor City'den uyuyorken ben. Ne yok? Olmazor City'den uyuyorken ben. Kegen, sergiliğine yenge bir tonku yoldan, o şeyden. Onu bulamam, eti ödeyiz. Da, uyuyordan hazır, dangalama uçeske sağlayam ben. No hali bitmagan, конечно, bir hali beri bitmaydi. Kamida bir 3-4 yil hali bor uni bitishiga. Uchastka olganman. Nolik ekan, Toshkent City'dan olmaganman. Ilohim inshaalloh olaman. Xudo xolasa. Xudo xolasa bizni qalbimiz tozasi. Har doim ko'chaga chiqib ketayotganimizda ota-onamizni duosini olamiz deb. Menimcha aytadi-yu, ota-onangning duosini olsang kam bo'lmaysan. Ota-onangning duosini olsang niyatlaringga erishib yurasan. Shuning uchun albatta men ota-onamning duosini olib yuraman. Konechno ertaga Toshkent City'lardan ham xudo xolasa uy olaman. Boy badavlat bo'lib ketsam birinchi o'rinda shu pulga muhtoj insonlarga qo'limni cho'zib yordam beraman. Lekin sizga juda ham ko'p savollarim, kommentariyalaringizni o'qib turaman-da, post qo'yasiz Instagramga. Mash balolar, viruslar yoki mashhur sanla deb bo'ladi, sanla mashnaq kiyim kiyganlaring uchun deb bo'ladi degan savollar ko'p keladi. Bittasi aytibdiki, mash balolarga qanday qaraysiz va buni o'zingizni aybdor his qilasizmi shu tariqasiz savol berdi. Kasalmasmi shu savol bergan odam? Men ham beryapman, lekin bu kelgan savolda. Savol. Islom, o'zingiz o'ylang-da, bu savolga qanaqasi bizdan bosh. Mayli, o'sha savolni bergan bola meni gapimni yaxshilab eshitib olgan. O'sha savolni ko'ning to'q bo'lsin. Sen bu savolingni ota-onasiga qo'l ko'tarayotgan bolalarga bergan. Sen bu savolingni menga emas, mana deb bunaqa balolar kelmayapti. Biz paradislarda bunaqa koronaviruslar kelmayapti yoki boshqa kasalliklar kelmayapti. Ota-onasini la'natiga uchraganlar uchun kelyapti. Ota-onasini duosini olmasdan ota-onasiga qo'l ko'tarib yurgan erkaklar deb kelyaptikandir. Qatta bilasan. Xotinini chet ellarga jo'natib, xotinini puliga yashayotganlar uchun balkim kelyotgandir. Bitta xotini tug'dirib qo'yib, bola chaqasini boqolmay o'tirgan erkaklarni balkim kelyotgandir. Birchun bitta san'at biz o'qiganmiz. Mani 7 yil umrim o'tgan. Shu san'at sohasida o'qish uchun. 7 yil bu, 7 yil umrim menga hech kim qaytarib bermaydi. Koronavirus, koronavirus demak, bu nima deydi? Allohni aytgan nimasi deb, Allohni bir demak, Alloh taolo aytgan shu narsa bo'lish kerak edi. Lekin bu bizani deb bo'lmayapti-ku. Koronavirus ki mana sizlar deb kelyapti, unaqa. Nechtasi ota-onasiga qo'l ko'tarib yuribdi, uka? Ukamiz, akamiz bilmayman, shu savol bergan. Nechta, men ko'raman-da Islom. Nechtasi ota-onasini uradi, YouTube-larga tarqab ketadi, yo'lsam Instagram-larga tarqab ketadi. Nechtasi onasiga qo'l ko'taradi, ota-onasini ko'chaga haydab yuboradi. Nechta farzand Xudoning o'zi asrasin, ota-onasini qariyalar uyiga topshirganlar. Nechtasi? Shularni Alloh ko'rmayapti deb o'ylaysizmi? Shularni balkim shular deb kelayotgandir. Ikimiz uchun emas. Mana shunaqa yozayotgan odamlar o'zi shunaqadir o'shanchi. Men bitta narsa sizga aytaman, do'stim. Juda mana shu savol berganda baxtsiz odam ekansiz, xafa bo'lmang. Chunki
bu hayotda baxtli bo'lib yashash kerak. Bilasizmi, bag'ringizni keng qiling. Bunaqa savolni yana bersiz boshqa bermang. To'g'risi, koronavirus. Koronavirus O'zbekistondan chiqmadi, Xitoydan chiqdi, shuni unutmang. Xitoydan keldi. Butun dunyoga Xitoydan tarqayapti koronavirus. O'zbekistondan emas. Tushundingizmi? Bizning o'zbek xalq immuniteti juda ham baland. Bizning o'zbekdagi xalq hech qayerda yo'q. Bizikilar ovqat yeydigan ovqat uncha-puncha joyda hech kim yomaydi. Shukr qilish kerak. Bizada Rossiyada qayosam, Amerikada qay odam kasal bo'lmayapti. Chunki biz vaqt-vaqtida karantinga rioya qilib, uyda o'tirib, duoda o'tiramiz. Shuning uchun bizda ko'proq mana insonlar sog'ayapti. Sizdagi insonlar internet o'tirib, birovni kutini qovlab o'tirsa, mana shunaqa narsalar ko'payib kelaveradi. Undan ko'ras ibodatda shu menga yozayotgan gapingizdan, undan ko'ras menga shu mana shu savol bergandan ko'ra undan ko'ra har bitta inson uchun Alloh taolodan savol so'raganingizda, men o'ylaymanki, yaxshi bo'lib ketardi hamma yo'q. Kayfiyat ko'taramiz, shu kayfiyatingiz chiqdi. Kayfiyatim yaxshi. Chiqib ketdi. Choning. Gapiruvka. Imijingizga keladigan bo'lsak, men bu shlapingiz bilan achkingiz o'lib qoldi. Rahmatli qalqom. Nima filmani brend? Odamlar qiziqadi, endi hozir nimaga savol bermading shu savol deyshadiki, men kommentariyada so'kadiman. Nima savol bermading? So'rading, biraz nimaga brend? Men Zara yaxshi ko'raman. Zaram bu. Bu mana shlapam Zaraniki. Menimcha qimmat tursa kerak. Shlapammi? Ha. Yo'q, qimmat emas. Qancha? 70 dollar. Xo'p, achki. Achkini hozir aytaman, 45 dollarga oldim. Menga bera olmaysizmi shu achkini? Aşkini sen gel. Sen kattı bu miyordun? Kadın başta da oturuyorum cidem. Yalan mı? Ben kattı bu lan. Adamla yaz kop koyma. Bana babur parodis Instagram'ya koyma. Ben ya açki sağa kalırlar. Filmin ne zaten. Sen kattı bu zekere bu açki. Ya bir arasın. Johnny Island'sın. Bir arasın mı? Ben videoyu yapayım. Bir hemen okey. Anlığa Instagram'ya bu. Buna açki de. Post koyma. Buna açki de bende iki de. Sen gibi iddiasını bir hemen yapıyorum. Benim için hazma aşınızı gördüm. Kup kup. 5-6 tabi. Yok iki de. Kod düşünün iki tane yapayım. Ne yapsın ki suçsunsa. Başqasını. Mən görürsən, sinməsdə mənə verərsən. Yürüyən. Johnny Island, Johnny hesab olsun ki. Şagird alasınmı? Şagird alasınmı? Şagird. İndi mən indi parodiyaya şagird kerak emas, 02 gün işçi alışı mümkün. Yanımda yürüyür, yordam verir. Bolla yazıbdı da şagird aladılar, şagird olsa da mənə etvaring 1000 dollar verəmiz aylığa kerak olsa deyişətkənlər ham var da, tapıladı. Kerib 1000 dollardan bəlkə köpəm verər. Şagird alasınmı? Amanlı kəsin yazsın. Bolla. Xuddi şu gəpi yazgan. Mən indi nima deydi? Bir ko'rishim kerak edi. Men u insonni ko'rmasdan turib qanday qilib men shogird olishim? Endi to'g'ri 1000 dollarga olmaydilar. Biz hali o'zimiz shogirdmiz-ku. Nimani kelsin, men yo'l-yo'lini o'rgatib yordamim balki deyman. Men pulni hozir banga bu yerda pulini gapirmayman, undan pul so'ramayman. Birinchi oldimga kelsin, men odamni ko'ray. O'zimni o'zim hech qachon pul so'ramayman hech kimdan. Bobur Parodis Instagramiga o'tib, mana ekranda qoldiraman. Shu Instagramga o'tib, kim shogird tushmoqchi bo'lsa, shu Instagram direktiga yozsa javob qaytarasiz. Albatta. Endi vaqtim bo'lmay qolishi ham mumkin. Men 24 soat Instagramda o'tirmayman. Qayta-qayta yozaveraman. Hozir asosiy YouTube'da o'tiraman, shuning uchun YouTube'da ko'proq o'tiraman. Endi qanaqa YouTube'da ko'proq o'zimni. Prima efirdan da so'raysizlar. Yozib yuboring endi yoki nomerlarni boshqa. Albatta. Topib olishadi, o'ziga kerakli odam topib oladi, albatta. Dadi san'atingizga qanday qaraydi? Dadam uydagilaringiz, o'sha akangiz, ukangiz, opangiz. Endi akam rahmatli 78-yil akam vafot etgan avariya bo'lib. 24 yoshda 81-yil opam bor. Opam mening o'rtog'im. Opam sirdoshim. Opacham Turkiyada hozir. Opacham bilan juda ham zo'rimiz. Juda ham jigarim men bilan, juda ham qalinmiz Zaran opam bilan. Juda ham qattiq g'ash ko'raman Mehribon opamni. Bitta yegir opam bor o'zi mana. Juda ham inoqmiz opacham bilan. Urushmaymiz, talashmaymiz. Hech ham bir-birimizdan xafa bo'lmaymiz, hech ham. Endi bu qolish mumkin, xijib-jib qolish mumkin. Shunda ham yo, agar mana o'tsa, men opa deyman. Agar undan o'tsa, uka deydi. Nolki gen opacham ota-onam mana hozir mana o'ylaysizlar, san'atda qanday yurardim? Ota-onam qarshi bo'lganda, adam, onam qarshi bo'lganda men san'atda yurarmidim? Men san'atda yurmasdim, to'g'risi. Demak, ota-onam mendan rozi, demak mendan. Men boyga gapga qaytaman. Har kuni uydan chiqib ketsam, ota-onamdan duo olib chiqib ketaman. Ota-onam menga hech qachon qarshilik bildirmagan. Boshda qarshilik bildirgan odam. Chunki bizlar baribir Boburjon bolam o'zbek, ozgina o'zbeklarimiz, ozgina mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi degandek qiluvdilar. Nol ekigan sekin-sekin men ham ko'rib turib turaman. Yo'q, har kuni to'yim, kuniga 4ta, 5ta bir rom bor. Bir qarasalar Samarqandga ketib qolaman, bir qarasalar Buxoroda bo'laman, bir qarasa Andijonda xizmatda bo'laman.
uyda praktikski bo'lmaydigan bo'lgandan keyin kelgan meni chaqirtirdi. Seni qanaqa qabul qilishibdi? Qanaqa to'ylaring bo'ldi dedi. Zo'r dedim. Kuniga 5 ta, 6 ta bir room bor. Ya'ni Toshkent ichida, Toshkent viloyati ichida deganimdan keyin yaxshi qabul qilayotgan bo'lsa, xizmatingni qilaverib olam dedi. Albatta. Shunda asosiysi bolam deydi. Endi ota-ona menga bitta gap aytadi, Islom. Bolam narkoman bo'lmagin deyshadi. Darmayet bo'lish. Darmayet bo'lma, narkoman bo'lman. Birovning haqqini yema, birovningga o'g'irligi tushmagin deydi. Vot. Xotiningni puliga yashamagin deyshadi. O'zingni topayotganingni o'zingga ishlat. Bizlardan faqat so'rama deyshadi. Men endi men so'ramayman, shu gap har doim aytib qo'yishadi. Men sizga endi, endi to'g'ri, siz o'zingiz bilasiz bu narsani. Men bu kommentariyalarga meni fikrimcha ahamiyatdan berib o'tirmayman. Bundan keyin kommentariyalarga va kayfiyatingizni tushirib o'tiring. Yo'q, men kommentariy o'qimayman. Aytdim, darmayetlar sizni so'kib, sizga chiqaradi qilib yozadi. Darmayet. Islom, siz yana noto'g'ri bu gapni gapirmasiz. Inson darmayet bo'lmaydi, baxtsiz bo'ladi. Hayotda ish narsaga erisha olmagan odam qo'shnisini tekin Wi-Fi dan kirib, mana shuni kech so'kib o'tib ketay deydi. Bir marta so'kadi, ertasi kuni eslamaydi mana shu odam. Bilasizmi? Shuning uchun ular baxtsiz odam, ular hayotda ish narsaga erisha olmagan odamlar mana so'kadi. Nolikiga men ularga faqatgina baxt, saodat tilayman. Sababi Islombek mana shu tanqid qilayotganlar. Men bilasizmi nimadan xafa bo'laman, Islombek? Menga bitta savol bering. Bu hayotda nimadirdan xafa bo'lasizmi degan savol menga. Bu borada katta shu savol qani berib ket endi javob. Bormi? Bering, bering o'zingizdan chiqib. Xo'p, nimadan bu hayotda xafa bo'lasiz? Bu hayotda bilasizmi men nimadan xafa bo'laman? Siqilaman daje. Agar shu narsa ilon bo'lmasa-no, meni tanqid qilishmasa. Tanqid? Meni tanqid qilishmasa men xafa bo'laman. Meni so'kib, meni videolarim tarqatishadi, har xil gruppalarga qo'yishadi. Har xil gap so'zlar meni orqamdan yozishadi-yu, meni bir xursand bo'laman. Bilasizmi, demayman zo'rman. Demayman oldindaman. Demayman hayotim shularkidan qiziq. Chunki men shaxsan o'zimni miyammi behuda narsaga zasarat qilmayman, ya'ni to'ldirmayman. Men kerakli narsalarga miyam ishlataman. Kerakli gaplarni og'zimdan chiqaraman. Bu meni tanqid qilayotganlar bular boriga ming shukr. Men faqat duo qilaman shular. Musofir yurtda bo'ladimi, O'zbekistonda bo'ladimi? Faqatgina rahmat deyman. Tanqid kelajak mevasi. Men Bobur Paradis bo'lganim shu tanqidchilarga sababchi. Tanqid bo'lgani uchun men Bobur Paradis degan nomini oldim. Men Bobur bo'lib tanildim. Yaxshimi yomonmi tanildim. Kim uchun? Shu tanqidchilar uchun. Tanqid qilishni, gapirishni men tanildim. Bular gapirmaganda bular meni piar qilmaydi. Chorni piar, tosha piar. Qanishdi. Shular meni tanqid qilib Bobur Paradis qildi. Afsuski bu narsani o'zligi bilishmandi. Bular o'yladi, hozir bu meni so'kishdi, meni gapirishdi, men san'atdan chiqib ketaman, san'at to'xtab qolmaydi. Yo'q, meni o'zim kallam bor, yelkamda. O'zimni fikrim bor, o'zimni dunyo qarashim bor. Mana shu. Nu nima deyman, tanqid qilayotganlarga ming rahmat. Shu videoni tagida agar ertaga so'kishsa ham, men faqat xursand bo'laman. Chunki hayot qisqa, ertaga kimdir tirik, kimdir o'lar. Balki men o'lib qolarman, balki sizlar o'lib qolasiz. Hech kim bilmaydi. Shuning uchun Allohni bergan qisqagina umr bilan mazza qilib, sevib, sevib rohatlanib yashash kerak. Iloj bo'lsa qo'lingizdan kelsa ko'proq yaxshilik qoldiringlar o'zingizlardan. Ana shu menimcha ko'proq sizlar foydalar o'zingizlar yurtingizga ko'proq deyardi. Eng yaqin do'stingiz Laziza bilan nimaga ko'p yurasiz? Yurasiz degan savollar qiynatishadi odamlarni. Men Laziza bilan ko'p yurmayman. Lazizani nima mendan qiladigan boshqa ish? Eng yaqin do'stingiz bittasini aytdim. Mani yaqin do'stim ko'p odam mani yaqin do'stim. Yaqin bitta bo'ladi. Yo, endi eng yaqin do'stim mani bilasizmi kim? Eng yaqin do'stim Alloh. Undan keyin boshqa. Undan keyin opam, opacham. Undan keyin Aziza. Undan keyin bo'ldi. Undan keyin hammasi shu shekilda ketaveradi, sekin-sekin. Do'stlar. Lazizani. Yo, Laziz, Lazizani xarakterini yaxshi ko'raman. Ko'p shu Lazizani gapirishadi, tanqid qilishadi, unaqa menga yozishadi, yurmay u bilan. Unaqa bo'ladi, bunaqa Laziza hayotda boshqa qiz. U ham misol mana biz parodiya qilamiz, sahnaga bo'yam chiqamiz-yu. U ham sahnaga misol boshqacha bo'lib ko'rinadi odamlar ko'ziga, lekin hayotda vobshe boshqacha qiz. G'amxo'r, rasa g'amxo'r. Insonni o'ylaydi, inson misol mana o'tib o'tirsak ham, men kechib qolsam ham ovqat yemasdan kutib o'tiradi. Voy, o'rtoq, keldingizmi? Keling, boshlaymiz deydi. Boshqasi men o'sha tiqib yorardim. Qarang, sizga hozir bitta savol bersam, savol davomi bor-da. Undan ko'ra boshdan oxirgacha berib qo'yaman. Shu savolga javob bering. Bo'lmasa hozir yarmini berib turib, keyin yana bersam, sen o'zingdan chiqdi deb o'ylashingiz mumkin. Ihson qilasizmi?
İhson, qisaysiz, nimaga Instagramda reklama qilmaysiz? Hamma narsani reklama qilib borasiz-ku. Deyishdi. O'ng qo'ling berganini bolajonim, chap qo'ling bilmasin. Mana sizga javob. Qisqar unda. O'ng qo'lingiz beryaptimi, chap qo'lingiz bilmasin. Au, nima bo'ladi u? Bir tin bo'lib ketadi-yu. Beryotgan narsangiz o'tmay qoladi-yu. Alloh rozi bo'lsin. Ilohim Alloh mana Alloh taolo rozi bo'lsin. Qotgan ihsonlarimizdan. Men o'ylaymanki, mana shu savol bergan odam bilishi shart emas bu narsani. Men ihsonni Alloh uchun o'zim uchun beraman. Ular uchun emas. Parvoza qilib bering deb, oxirida qilib berasiz, parvoza. Oxirida. Bo'ldi. Parvoza qilib bering degan inson oxirigacha kutdi intervyuni, kutdi zo'r bo'ladi. Ozoda Yulduz qaysi biri zo'r yo'q buni aytdingiz. Xotinni nimaga Turkiyaga jo'natdingiz? Ko'p, ha, bu yerda tema juda ham og'ir. Xotinni nimaga Turkiyaga jo'natdingiz? Birinchidan bilasizmi, mana shu savolga shunaqa qilaylikda islom. Boshqa. Men shaxsiy hayotim haqida kengroq safar intervyu berganimda aytaman. Juda ham ko'p-da. Bu hozir intervyu cho'zib ketadi bu gaplar aytdim. Shunda aynan shu savolni bergan shu Bobur Parodisi hayotiga qiziqqan insonlar uchun tez kunda intervyu e'lon qilamiz. Shaxsiy hayotim. Xo'p, xotinim hozir Turkiyada, men opacham Turkiyada bo'y aytdim-ku. Ha. Radnoy opacham Turkiyada, xotinim onasi Turkiyada, xotinim singlisi Turkiyada. Dam olgani ketgan halam kelolmayapti karantinga tushib qolgan tufayli. Ya, bunga endi bir to'liq aniq kiritasiz. Ana, hammani qiziqtirgan savollardan biri. Yulduz Manoyga nega bordingiz? Nimaga uzr so'rab yalinib bordingiz? Vashi juda ham ko'p savollar kelgan. Nima yalindingiz? Nimaga sizni xo'rlagan, bunaqa so'kkan, boshqa endi qattiq so'kib tashlagan, tanqid ostiga olgan-ku? So'kmagan. Xizaraga shunaqa degan-ku? So'kkanmi u? Endi baribir inson bo'lgan. Tanqid qilgan. Nima uchun shu tanqiddan xafa bo'lganingizni bildirmadingiz? Borib turib, birpasda yarashib ketdingiz degan savolga juda nimaga xafa bo'lmayman aslan? Men rosa xafa bo'lganman odamdan. Men boshida rosa xafa, men aytaman, men boshi men prosa xudoga soldim hammani. Ha. Men xudoga soldim. Mana opa bizani gapirgandan keyin mana militsiyalar bilan bo'lib ketdi har xil narsa. Birinchidan endi mana shu yerda borib yalinib bordingiz, u qildingiz, bu qildingiz deyishurmasin-da, men yalinib bormayman. Men chaqirilgan joyga boraman. Qani? Men o'zimga yarasha, kechirasizlar, g'ururim bor. Ana yerda bor deb baribir. Uzr so'radi deb hamma Instagramda tarqaldi. Yo'q, yo'q. Qatta uzr so'radim. Qatta. Qaysi videoda uzr so'raganim chiqibdi? Qatta gapiraman uzr deb. Endi uyga borgandan keyin endi Islomjon bitta narsada odam bilmasa gapirmasa o'zini boshiga gunoh to'ldirib. Men uyda o'tirganda menga Yulduz opani eri telefon qildi. Onam bilan birga o'tiruvdik. Onam tirik. Onam tirik guvoh. Aha. Onam bilan birga gaplashib o'tiruvdik, Mansuraga telefon qilib qoldi. "Uka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? O'zimiz haqimizda gaplashib ketdik. Rahmat aka" dedim. "Opa, siz bilan gaplashgisi kelyapti" dedi. O, men xursand bo'ldim. Juda xursand. Yo'q dedim. Kutgan narsangiz. Ha. Kutgan narsamidi shu narsa. Men bilardim. Men juda sabrli odamman. Men bilardim. Bir payt telefonni olaman. "Ha? Alo?" dedilar. "Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, opa? Yaxshi yuribsizmi?" desam, "Menga qara bolam" dedilar. "Men seni o'tda hech gapirmagandim" dedilar. "O'tda aslida senga men o'tda prosta deydi, bittasi mavludani qiladi deb, men kulib bir hazil qilib o'tib ketdim" dedi. Kulib deyapti, samovlidan zo'r o'xshatasan, kulib gapiruvdim deydi. "Nu, men senga bitta narsa aytaman" dedi. "Mana ro'za-yu ramazon kunida" dedilar, "Yulduz opam shu gapni. Ro'za-yu ramazon kunida mendan xafa bo'lmagan bolam. Kechirmadim. Xafa qilgan bo'lsam kechirgin" dedilar. Oyingdan ham shu, agar xafa qilgan bo'lsam oyingdan ham kechirim so'rayman" dedilar. Onam yonimda o'tirdilar, eshitdilar hammasini. Intervyu olaman onangizni, qarang. Kelgan shunaqa narsa bo'ldi. Nima desam bo'ladi? Uşu telefonumu koyuşum yakın, Mansur akam gittiler. "Ya, Yulduz opam gitti, ertege kegen" dediler. "Ağız açamız" dedi. Yani iftarge kegen ağız açamız dediler. Yulduz opam Roza'daydı, ağız açamız dediler. "Ertege kegen" dediler. Kim Mansur akam, "Babur ertege kegen bana o penç akır yaptı" dedi. Kim onam kalyeşle, ben uz başım çelik imedim. Avalamır ota onamdan aldıdan uttum. Tam ona ada dedim. "Men shunaqa, men dedim chaqirishyapti ertaga ro'za-yu ramazon kunida" dedim. "Timur hayit" dedim, "sanoqli kunlar qolsam" "Nimali bordi işte. Bordi işte. Mana shunaqa ulug' kunda, ro'za-yu ramazon kunda har bitta musulmon kechirimli bo'lish kerak.
biz musulmonmiz, biz roza ramazon kunini kechirmali bo'lishimiz kerak. Keyin men bordim. Yulduzbek xonimlar qilgan, mantiqlar qilgan, juda ham qo'llari shirin ekan, gap yo'q, Yulduz Usmonovan juda ham qo'li shirin. Ochig'ini aytaman, ovqatlarni dahshat qilar ekan. Chunki prima efirda har doim ko'rardim, chuchvara tugilar, tukvatganlar. Ichib qilardim, ichmagandim. Men o'zim borib qo'llarimni bitta dasturxonda o'tirdik. Rasa ko'p gaplashdik. Yulduzbek bilan ko'p gaplarni gaplashdik, no, lekin bitta narsani aytaman. Yulduz Usmonovadan xafa bo'lish kerak emas ekan. Nimaga? Endi barbi yoshlarni ham inobatga olish kerak. Ujo 60 yoshga qarab ketyaptilar. Qaridimoqchimisiz? Yo'q. Endi biz ham qaraymiz, ha? Uka, siz bugun 25 yoshdasiz, men bugun 30 daman. Ertaga biz ham ko'zimiz bunda ochsa, ertaga bizga ham 60 bo'lib qoladi. Hamma qaraydi, hamma ham ketadi. Proses etmoqchi bo'lganim, insonning yoshini ham inobatga olish kerak edi. Yulduzbek ham asosiysi mana, mendan uzr so'radilar, men opadan uzr so'radim. Qattiqdir opani xafa qilib qo'ygan bo'lsam, men ham qattiq uzr so'rayman. Chunki men hech qachon birovga yomonlik bo'lsin demayman. Nol kelgan kimdir men dilim og'ritsa, ich-ichimdan Allohga so'raman, Xudoga so'raman. Ich-ichimdan. Chunki men dilim og'ritsa, men shunaqa, men beozor odamman. Men hech qachon hech kimga yomonlik bo'lishni xohlamayman. Nol kelgan men nima bo'lgan taqdirda ham mana Yulduzbek ham o'zlarining xatosini bildilar. Xatosini ko'rdilar. Mendan uzr so'radilar, men ham uzr so'radim. Bo'ldi, sizni chaqirdilar, to'g'rimi? Ha, meni chaqirdi. Qarang, siz men o'zimdan o'zim biroq meni islom hech kim chaqirmas, men chaqirmaydigan joyga bormayman. Xo'p, siz chaqirgan bo'lsalar, nima uchun Rustam Xo'ja Usmonovni ham oldingizga olmadingiz? Nima uchun? Chunki sen o'zing kelgin deydi. Men aytdim ularga, Rustam ham borishim, yo'q, Rustam kerak emas deydi menga. Rustam haqida nima gaplar bo'ldi oraylarda? Kim? Yulduz Usmonov. Rustam haqida? Yulduz Zafar qiladigan ishi yo'q Rustam haqida gapirib o'tirishga. Endi baribir umuman Yulduz Usmonov Rustam haqida umuman eslamadi ham. Umuman gapirmadi ham, eslamadi ham. Ne bilmadim endi men nimaga eslaganlar. No, men bitta bor gap aytaman, Yulduz Usmonov Rustam haqida umuman eslamadi. Umuman даже Rustam haqida tilga gap olishmadi. Umuman Rustamni gapirishmadi. Yulduzbek hozir prosta men Yulduzbekning uyiga ketayotganimda men aytdim ularga, Rustam paradis ham olaymi dedim, chunki baribir mana do'stim, men ham jonim achiydi. Baribir bitta sohada yuramiz. Misol, men ertaga borsam sen nimaga bormading deb unga ham tanqidlar otishadi, uni ham orqasidan gapirishadi. Men сразу aytdim keyin. Mansur aka dedim Yulduzbekning erlariga. Borsinmi? Rustam desam yo'q, Bobur opang Rustamni nima qildi? Ko'rish xohlamayaptimi? O'zing kelgin dedi. Nolga kelgan mana shu kelgan men borgandan keyin o'sha yerda nima qildim-da? O'sha yerda gaplashib, o'sha yerda nima bo'ldi? Aytmoqchi bo'lganim shu Mansur aka ham besh ketaman. Mansur akani mana ko'p internetda gapirib tashlashyapti. Alfons Yulduz puli yuradi, unaqa emas. Muomillasi mana bu paxta qo'yish emas. Menga Mansur pul to'lamaydi. Men Mansur akadan pul olmayman. Qaytdan bilan. Yo'qsa men Yulduz Usmonovning uyiga borsam, men Yulduz Usmonov mana shuncha yil parvoz qilsam, menga hech qachon hech kim pul bermagan. To'g'risida. Men aytmoqchi bo'lganim, Mansur aka mana dasturxon, mana oqil o'tiribdi, mana dasturxon mana. Mansur akani muomillasi tilladi. Ya'ni shunaqa chiroyli muomila qilar ekan. Hattoki har bitta yozishgan blogerlari bilan chiroyli muomalada bo'lgan ekanlar. To'g'risida, chunki bir-ikkita blogerlar menga yozdi, "Mana bir shu Mansur akaning profilimi aniqman. Ha, o'zlarisa muomalalari vashi dahshat ekan-a", deyishdi. Yulduz Usmonov mani xo'jayini, ya'ni Mansur akaning muomalasi cho'tki. Har doim ukajon, ukajon qo'lini ko'ksiga qo'yib gapirdi. Bor gap aytaman. Yomon bo'lgan, yomon yoqtirmasdim deydi. Bor gap aytaman. Qo'lini mana shuna qo'yadi Mansur aka. Yulduz Usmonov ukajon, jon uka, mana shunaqa gapiradi. Hamma bilan bir xil. Nu endi odam shunaqa ham bo'lish kerakmi deyman de. Nima qilamiz? Bo'ldimi? Fikringizni bildirib o'zingizmi yoki tema yopamizmi? Aytmoqchi bo'lganim azizlar, men hech qachon birovni darvozasini taqlatib kirib kelmayman. O'zimdan o'zim. Meni chaqirishsa boraman, chaqirishmasa bormayman. Ota-onam menga bir narsani o'rgatgan shu hayotda. Chaqirilgan joyga bor bo'lam, chaqirilmagan joyga hech qachon bormayman. Chunki chaqirilgan joydan har doim qolmaymiz. Chaqirilmagan joyga bormaymiz. Negativ kommentariy yozganlar. Sizlarga rahmat. Qarang, bitta savol beribdiki, sizni farzandingiz siz tanlagan yo'ldan ketsa faxrlanarmi deysiz? Konechno faxrlanardim. Men shu san'atda yurib islom uchastka oldim. Olmazor City'dan uy oldim. Mashinalar oldim, uyimdan qalam remontini qildim, to'ylar qildim. Hamma narsani qildim. Sharoitimiz zo'r qilib oldi. Inson o'ziga bog'liq. Inson o'ziga to'g'ri bo'lsa, hamma narsaga erishadi. Albatta faxrlanaman. Agar meni bolam ertaga san'atga
Ben bir kıl otmana, ben şuna kıl otanına bileme, bolasını barı. Yani, misal, başka okuş gibi bir var adı, o bala otta okuyuz gemiydi. Ne bakılır? Pul okuydu. Ozu okumasa, o şeyde dunduk bu çıkadı. Çünkü, ben itmek için bu yanım, bana irtige, gelecekte, farzantlarım, bana sokağımı talliydim. Prokuroru sokasını talliydim, advokat sokasını talliydim. Hiç kaçın karşılık bildirmeyim. Farzantı bana yerde olav yanıp dursa, yani kespi yaraşı olav yanıp dursa uçuruş gelmez. Ne var o? Padirşka kılış gerek. Ne var o? Kolla kuatlaş gerek otağına. Yok! Sen milisyoner bulasan. Yok! Sen tamojnik bulasan. Yok! Sen tam ne var? Sudi. Sen prokuror bulasan. Yoksa sen bir adli adam bulasan. Dedi yani otağına ile vardı. Bolanı Mehmet'te o şu kespi yaraşı. Mene misal, mene kespim. Ben parodi sanatlarladım. Mene Mehmet olu uyanıp durdu. Mene otağına yetişmedi. Yok sen temir yolcu bulasan. Yok sen palancı bulasan. Dişmedi. Bolam, sen o zin tellegen kespiyinde, eğer kuzin yetsin şu kespi op geçiş ki telleb, op gidur. Koy bir işte, ben op gittim, Kudaya şükür, kem bulmadım. İtakşı, burası bir kıl otanana vardı, ya, ben kuatken işi kalesen, bola bir içeri Mehmet'i olu yontururken, olu önemi uçuruş etti, bir kıl otanana. Yaman da bu. Çünkü, bana irtige, geleceğide farzandım, parodi sahası tellese, bana bir otursam bulamam, bana zirşkı kılamam. Çünkü bana dünya karışım başka, bana oylama dünya karışım başka. Bize oylamız Evropatizirona oyla. Bize hani karımdaş uruklarımız hamısı Evropatizirona. Hamamız uruççe yapraşıp hamamız takot. Evropada bize ona kanarsı yok. Ano, yavayı yokşap karamıyımız bize. Vay, ben, kimiyimiz bize. Bize de dünya karışım başka. Çünkü her bir karımdaşım bu ama uzun oylam bu ama hamamız kardan çetil devletlere yukup çıkıp, çetil hayatını kurup, biz uzunmuzge kulası çıkarıp yürüdüğün adamız. Kim kanaka buluşuna katli nazar, ozu için ozu cevap verirdi. İnsan ozu ki doğru buluş gerek. İnsan evvelen var ozu ki doğru bulsa hayatı zor buluyordu. Ana şuna kadar. Karen, bu anaka savalı kuru ozu kuldum. Lekin man içindeki cevap çıkardı bölümü. Kafeyini hocayını kıyanda kasbizine keçer mi deyiz? Ne ma? Kafeyini hocayını, ubucaya restoranı hocayını kıyanda. Yok ki bu mesela ozu için arsana. Kurganizda shunaqa kasbingiz bo'lganda qo'lingizdan men bu parodiya kasbidan kechdim. Kafeni xo'jayini? Ha. A meni hozir restoranim bor. Bilaman, endi prosta odamlarga shunaqa savol. Azizlar, meni restoranim bor. Meni o'zimga yarasha bizneslarim ham bor. Men bitta parodiya san'atidan daromad topmayman. Meni do'konlarim bor, magazinlarim bor. Meni restoranim bor, ana Alayskida Usturk restoran meniki. Meni o'zimga yarasha daromadlarim boshqa joyda. Bitta to'y, meni hozir misol to'y yo'q, karantindamiz. Ben kunumu görüşüm gerek bu. Kunuya 5 milyon sarflaysınız. Şimdi etmeyin, hiçbir sarflaşım koyasınız ki. Şimdi. Koyun. Burası da ben etmek için buyurun, aziz dostlar. Benim uzun yarışı restoranlarım, elbette restoranım var. Benim kolumda ne işte işçi işliydi, bilesler mi? Parodiden taşkarı, restoranımda ne işte işçi var. Restoranımda bana, ben de restoranımda gelin adam biledi. Usturk restoranında. Kelir ne var otmanda restoranı gibi, Usturk restoranı. Ama eski bazardan şunu otken ile de. Maliye institutunun yanında. Eğer uzun şutta bulamazsınız, ama bazı gereği benim canım görsün. Yok, ben uzun kopu uçta butturum. Kopu. Adam, uzun restoranda adam tolle mende. Çünkü ben tanışmışlarım hem kopu. İşlevastan işlemesen, ha, kiva mı, bol. Cüdü kopu uzun tanışlarım hem kopu. Tolle, her günü tolle. Restoran gazı ben açılsam, restoranda her gün. Zimbol gazı litkaların çıraylı koyuyamız. Litkalar cüneyim çıraylı bu arada. Ben de savar kıyam. Doğrusu bu savol bergim kelmadi. Endi hamma savol ber deganingiz uchun. Endi bu sizga tegishli emas. Endi bilasiz, bilmaysiz. Rustam Parodis Yulduz Usmonovadan birinchi uzr so'raydim. Yulduz Usmonova Parodisdan. Islom to'g'risi bor. Shu savollaring bilan bor. Rustam Parodis haqida bo'ldi qilaylik, uka endi. Yulduz Usmonova bilan temani yopaylik. Bo'ldi, aka, siz ham. Men tochka qo'yib o'tdim Yulduz Usmonovaga aytib o'tdim uka. Nima bo'lganini. Endi kechirim so'raydim, kechirim so'ramaydim. Men Rustamning ishiga burnimni tiqmayman. A, xo'p, o'zingiz aytdingiz, hamma savol berdingiz-ku, aka. Yo'q, xo'p, sen hozir Rustamni nima tiqyapsan mening intervyuimga? Endi men savol kelgandan keyin qaysi biri hammasini bir boshdan yozib chiqqanman-da, aka. Rustamni tiqmanglar, men bir uchun bu. Mana aytdi, Rustam nega ozodani oldiga bordi, nima ozodi, uni sovuq kutib oldi degan savollar ham kelganda bu yerda, aka. Bo'pti, men qaytdim. Bo'pti, xo'p, bering. Qanday? Xo'p, ayting. Nima savol berdi? Rustam Parodis uzr so'raydim birinchi. Yulduz Usmonova uzr so'raydim. O'z fikringizni bildirib o'tib keting, faqat bu yerdan bo'ldi shu. Bilmayman, qaysi bir uzr so'rash. Bilmaysiz. Bilasiz degan. Bilmayman. Ichingizdagi endi misol yo'qmi? Bilmayman, Yulduz Usmonova. Bitta narsani bilaman, Rustam juda ham yaxshi ko'radi Yulduz Usmonovni. Ha.
Rustam aka bilaman, juda ham yaqinman. Juda qattiq Yulduz Usmonovani yaxshi ko'radi. Balkim Rustam so'rayr, balkim Yulduz Usmonova so'rayr. Men endi buni Allohdan, men bilmayman. Rustam aka hozir deb ana olgan nimaga bordi? Jonimga tegdi shu savol o'zi. Nima nima? Rustam Xo'ja Usmonov nimaga? Men boy shu savolga Men bilganim yo'q Rustam Ozodani olib yuborganini. Ha, bo'ldi, bo'ldi, aytgancha berdingiz. Bu yerda juda ham ko'p kelgan ekan. Men bilmadim. Men nimaga u Ozodani Nursaidovani olib yuborganini bilganim ham yo'q. To'g'risi. Nimaga borganini bilmaymanmi? Men o'yladim, men to'g'risi senga surpriz bo'ladi dedi. Nima et desam yo'q, senga surpriz dedi. Men Yulduz Usmonovani olib ketyotib xursand bo'lib o'tirdim. Ey, xayriyat, yaxshi bo'lsam, Ozoda panol deb aytdi. Lekin nimaga sovuq kutib oldi? Nimaga buni kutib olganini men to'g'risi xabarim yo'q. Nega yaxshi kutib oldi-yu? Bilmasam endi ko'rdim. Endi ozgina 6 minutlik video qo'ygan. 6 minutlik videoda endi koridorda gaplashib turganini qo'ygan bo'lsa endi demak sovuq kutib oldi degan emas-ku. Qattan bilasiz, balkim shu 6 minutlik videosini o'chirgandan keyin Ozoda pech osh boshqa bergandir, balkim o'tirishgandir, choy poy ichgan. Masalan, mana biz ham Dilfuz Ismoilovani uyiga boramiz ham 5-10 minut video qilamiz-da, kelgan videoni o'chirib, mazza qilib gaplashamiz, o'zimiz dardlashamiz, gaplarimiz bor, sekretlarimiz bor. Shunaqa narsa endi balkim Shunaqa narsa ularda ham bo'lgandi. 6 minutdan misol kirib kelishini olgan, Ozoda panoyga kelgan, oyog'ini uje sirg'ib ushlagan, yetmagan. Endi o'tirib sirlashib, dardlashib o'tirgani yetmaydi hammaga. Aziz Bobur Parodis, muxlislari. Bobur Parodis, nosiz qolib ketmaydi hech qachon. Bitta savol kelgan ekanda, agar Yulduz oldiga borib uzr so'ramaganda, uzr so'ramagan birinchidan. Uzr so'ramaganda nosiz qolib ketardi. Aziz muxlislar. Bobur Parodis'in muhlislari, mana ko'rasizlarmi, 40 dollarlik achki Turkiyadan olib kelgan achkilarni sovg'a qilaman. Men bitta narsa aytaman azizlarim, men parodiya san'ati men uchun bu hobby. Parodiya bitta narsani unutmanglar. Men yana bir marta aytaman, men bu san'atda parodiya san'ati men klounman. Men to'rtta xotin meni chaqirsin, Bobur kelib meni qizdirib keting desa borib qizdirib beray. Xo to'yiga chaqirsin, borib qizdirib beray. Xo to'rtta erkak o'tirsin, Bobur kelib mana shu yerda ozgina qizdirib ketgin desa, men belbog'imni baylab do'ppimni kiyib borib qizdirib ketaman. Men yumoristman, men parodistman, men aktyorman. Meni juda ham go'zal oilam bor, meni juda ham zo'r sharoitim bor. Lekin men bitta narsa aytaman, parodiya san'ati meni uchun oxirgi planda turadi. Bu hobby. Men yana bir marta aytaman, magazin do'konlarim bor, restoranim bor. Men o'zim yarashi dahodim bor. San'atni sevaman. Parodiya san'atiga hurmatim cheksiz. Parodiya san'atini juda qattiq yaxshi ko'raman. Shuning uchun men parodiya qilaman. Men agar shu san'atni yaxshi ko'rmaganda, mana shu yuragimda olov yonmaganda men qilmasdim parodiyani, to'g'risi. Hech qachon men Yulduz Usmonovadan uzr so'rab, avvalambor men Yulduz Usmonovani kamdan-kam parodiya qilaman. Shuni unutmanglar. Men asosiy parodiya qiladigan san'atkorlarim Mavluda Asalxo'jayeva, Feroza Jumaniyozova. Men Yulduz Usmonovani juda kamdan-kam parodiya qilaman. Va Rashid Xaliqovni parodiya qilaman. Nima qilmay qo'ydingiz degan savol ham kelgan direktdan aytgan. Nimani? Rashid Xaliqovni. Talab yo'q. Okay, talab bo'lsa, masalan, to'y egasi, men endi o'zimni Rashid Xaliqovni bormayman. To'g'risini aytaymi? Biror marta Rashid Xaliqovni parodiya qilganingiz ko'rmaganman. Yo'q, bor Instagramimda bor. Pastroq. Hozir qilib bera olmaysizmi shuni? Qilib bera olmayman, nima qilib bera olmayman, albatta. Yana Leyla dema xumor bitana na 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 ay ashlalar esini chiqdi no parodiyani zo'r qilaman. Rashida kamda kostyum shimlari kiyib, kostyumlari kiyib, takoy krasavchik bo'lib tam. Takoy qilib Rashida kam zo'r parodiya qilamiz. Iprosa aytmoqchi bo'lganim azizlar, parodiya meni oxirgi planda turadi. Vot men Yulduz Usmonovadan kechirim so'ram, bu degan nima dedingiz savolni? Nima debman? Ayol Rashid Xaliqov aytyapsizmi? Yulduz Usmonovadan kechirim so'ramasa, ochib qolib ketardi deb. Ha, u savolmi? Agar Yulduz Usmonova oldiga bormaganda uzr so'rab, nonsiz qolar edi. Yo'q, yo'q, men hayotda nonsiz qolmaganman. Rashid Xaliqov bor-ku deb qo'ying. Men yo'q, ne to'g'ri Rashid Xaliqov birchon bo'ldi. Siz hozir san'atga to'g'irlayapsiz meni hayotimni. Bu agar sani san'atda, ya'ni biznesingiz bo'lmaganda. Ha, siz men bitta narsani aytaman. Parodiya san'ati hobby. 1 yildan keyin, 2 yildan keyin, balkim 10 yildan keyin, balkim 5 yildan keyin men bu san'atni to'xtataman. Men butun umr makiyaj qilib to'ylarda yurish niyatim yo'q. Balkim 1 yildan keyin, balkim 2 yildan keyin to'xtatarman, balkim 5 yildan keyin. Har bitta narsaning o'zini vaqt soati bor, azizlar. Lekin bitta narsani unutmanglar. Men birorta bir san'atkor oldiga borsam, tam kechirim so'rsam, o'qisam ma'qulmi? Men ular men Yulduz Usmonovani oldiga bormasdim, hayotim davom etgan. Borganim nima bo'ldi, bormaganim nima? Bormasam ham hayotim davom etadi. Uzr so'ramasam ham hayotim davom etadi. Uzr so'rasam ham hayotim davom etadi. Shuning uchun qisqa o'ylamanglar. Nima uchun O'zbekistonda parodiya san'atini qabul qilish qiyinda?
chet eldan misol uchun qabul qilinib bo'lgan. Lekin haligacha mana O'zbekistonda baribir so'kirish, negativ fikrlar juda ham ko'p. Endi to'g'ri chet eldan bo'ladi, lekin biz ham O'zbekiston hali ham unchalik qabul qila olmaymiz. Qabul zo'r qiladi biz ham O'zbekiston. Zo'r qabul qiladi. Qabul yana o'sha. Конечно. Siz bizani O'zbeklar juda ham aqlli xalq. Bizani O'zbeklar bosh san'at talanti yo'q odamga hech qachon qarshi chiqa olmaydi. San'ati yo'q, talanti yo'q odamni hech qachon ular to'yga chaqirib pulini bermaydi. Talanti bor, san'ati kuchli, mahorati zo'rmi, pulini berib to'yga aytadi. Bizani xalq juda prosta bu narsani bekorchilar yozadi. Ya'ni bekorchi odamlar internetda vaqtda shu vaqtini o'tkazish uchun kirib, "Kim mana shuni so'kib ko'rdi, kim mana shuni tanqid qilib ko'rdi" deb kirishadi. Atak ular normal o'qimishli odam hech qachon internetga kirib, saviyasi baland, dunyoqarashi baland, o'zini juda ham yaxshi ko'radigan inson hech qachon biron kommentariyasiga kirib, o'shini so'kib haqoratlab ketmaydi. Qarang, diplomatiya omadini bersin deb o'tib ketadi. Ayol kiyimini kiygan, ichki kiyimini kiygan va hokazo. Qanday g'urur yo'l qo'yadi sizda ayol kiyimini kiyishga yoki bo'lmasa ichki kiyimini deyishga? Yo'q, birinchidan men ichki kiyimimni kiymaganman. İçki kiymeni ben hiç kaçan kiymeyeceğim ayol kişine. Bizde hemen her şey orijinal, orta ola, adaştan. Kiymeyen sizi? Yok, ben naski paskiyle sohbet yürümeyeyim ben. Ben etmek için bugün bizde hemen her orijinal, tabi, hemen her şey botuks, mutuks yok. Allah'ını veriyen husunu bozmayız, estağfirullah. Ben etmek için bugün orta ola. Ayolların içki kiymeni kiymeyeceğim. Lekin ayolların köylegini kiymeyeceğim. Sahneye. Yine bir madde ayıtamam. Sizler tanqidni doğru qilinglar. Agar men ko'cha kuyda, hayotda bo'yanib yurib, magazinlarga yo'lsam, bozorlarga o'sha ayollarning kiyimini kiyib, magazinga chiqsam yo'lsam, ko'cha kuyda yursam, shunda tanqid qilinglar, iltimos. Men ko'cha kuyda sonbayman, necha kundan, 2 kundan beri yonib yuribsiz, qanaqa yurishimni ko'rib turibsiz, qanaqa o'zimni tutishimni, qanaqa yurishimni, вообще haqiqatda dunyo qarashimni bilasiz. Prosta aytmoqchi bo'lgan, hayot ham sahnaning o'rnini topinglar. Hayotda inson mana erkak emasmi, erkak bo'lib yuribmi? Sahnada u sahna 15 minutlik narsa. Men yana bir marta aytaman, azizlar. Mani juda ham zo'r oilam bor. Mani farishta xotinim bor. Mani shirindan shakar farzandim bor. Man komikman. Man aktyorman. Ya parodist, man taqlidchiman. Ha 4 ta erkak o'tirlaring. Mani xizmatga chaqiringlar. Bobur mana bu yerga kelib kuldirib keldinglar. Ha 4 ta 5 ta ayol gapda o'tirib chaqiringlar. Belbog'imni boylab do'ppimni kiyib boraman. Kerak bo'lsa makiyajda xizmatingizni qilib beraman. Kerak bo'lsa bez makiyaj do'ppilarni kiyib Shuhrat Nuraliyev yo'nalishida borib, tars-tars-tars qilib davringizni qizdirib, fayz barakalarini olib beraman. Vot. Qarang, sizga juda ham ko'p savollar keladi-da. Nima qilishadi? Ana Bobur aka, har xil shu eng ko'p kelgan savollar qisqa bo'lganda qilib ana qilib oldim-da. Sizga men tez-tez savolga javob berasiz. Oxirgi savolda bu, qolgan savol deyapti. Qanday brend? Qanday qaysi eng yoqadigan brend? Men Zara'ni yaxshi ko'raman. Sport qaysi turi? Sport suzish. Rayhon Shahzoda Munisa. Uchalasi ham. Qaysi biri aniq? Rayhonni, Shahzodani, Rayhonni eski qo'shiqlarini yaxshi ko'raman. Rayhonani ham, Shahzodani ham. Men birovni san'atini absurdat qilishga haqqim yo'q. Munisani ham o'ziga yarasha san'ati kuchli, Rayhonni ham o'ziga san'ati kuchli. Но Shahzoda Munisa uning o'zi ismiyam vizitni kartochkada это голдовая певица это престижный певица demoqchiman. Просто o'ziga yarasha har bittasining o'zining ijodi bor, o'zining yo'nalishi bor. Munisani o'ziga yarasha yaxshi ko'raman. Men uni ajrata olmayman. U yomon, bu yaxshi deya olmayman. Men Munisa ashlarisini ham eshitaman, Shahzodanikini ham, Rayhonikini ham, hammasini. Captiva, Lacetti, Malibu, Matiz. Best birinchi mashina Matiz bo'lgan, best. Tan olishan. To'g'risi, birinchi mashina Matiz bo'lmagan, unaqa. Birinchi mashina qora best bo'lgan Matiz. Ikkinchi mashinam Lada Calina bo'lgan. Uchinchi mashinam Lacetti, to'rtinchi mashinam Captiva 2. Haligacha bor. Endi hozir Captivani sotaman. Captiva to'r olmoqchiman, yo 3 ta to'r olaman. Qaysi fasl? Lacettini ham sotaman, a? Qaysi fasl? Faslmi? Lacetti'ni olaman degan Maks. Do'li. Sotaman demay, bo'lmasa hamma yozadi hozir. Menga ber, menga sot. Islombek gap sizga bu. Navoratlari bor axira. Qaysi fasl? Faslni qish yaxshi ko'raman. Kuz yaxshi ko'raman, qish yaxshi ko'raman. Anno bitta. Yoqadigan. Yaxshi ko'radiganlarmi aytmoq, kuz, qish. O'shancha issiq yo'q ekansiz. Issiq yo'q emas, yaxshi. Qaysi davlat? Qaysi davlatlar eng zo'ri? Amerika. Amerikada qolibdi. Amerikaga borganman. Turkiya. Dubai. Yo'q. Dubay yo'q. Amerika, Turkiya. Amerika, Turkiya. Yo'q, Amerika, Turkiya, Rossiya.
Amerika, Türkiye, Rossiya. Xo'p, qaysi duxiy ne sepasi brend? Tom Ford. Tom Ford. Parfum, men duxiy sepmayman. Men parfum sepaman. Tualetni va desprey ishlatmayman. Men faqat parfum ishlataman. Mana parfumlarim qimmat lekin. Arzami qimmatmi? Qimmat. Qimmatmi? Men ishlataradiganim $230 turadi. Ha, xo'p. Nima uchun itingizni har doim Instagram sahifangizga qo'yaverasiz? Har doim emas, yolg'on gapirmang. Itimni har doim qo'yaman. Yaxshi ko'rganman. Nima parvarishlaysiz? U itku. Kerak bo'lsa shu it anitta 10 ta do'stingizdan ham. Ano, nima bo'ladi? Nima deydi? Vafodor bo'ladi. 10 ta do'stdan o'sha it vafodor. Ochig'ini aytayman sizga, Islom. 10 ta do'stdan mana shu itim vafodor. Shuni vaqtida siqilib o'tirsam keladi oldimga o'sha suykanib. Tushunadi. Gapira olmaydi, lekin ko'zi odamni ko'zi unda ham. Do qarab turadi sizga. Hamma gapingizni tushunib. Tem bo'lsa labrador, men hozir uyda boqayotgan itim labrador. Bu dunyo bo'yicha eng aqlli it. Bu bir. Putin Rossiya prezidenti eng yaxshi ko'rgan iti bo'ladi bu it. Labrador. Tem bo'lsa meniki palevo, eng chiroyli rang, eng qimmat rang meniki. Bu itda hamma boqadi. Shahzodada ham bu it bor. Rayxonda ham bor bu it. Hamma boqadi bu itni. No, labra, men itlarni yaxshi ko'raman. Men hayvonlarni, parandalarni juda yaxshi ko'radigan odamman. Mushini yoqtirmayman, itni yaxshi ko'raman. Ha. Odamlarga bir fikr berib bildirasiz. Shu bilan intervyuimiz tamom bo'ladi. Savollarimiz ham tugadi. Men bu achkingizga keladigan bo'lsak, achkingizni berishingiz shart emas. Hazillashib boy so'radim. Yo, nimaga beraman? Okay, bitta achki sanni aylansin. Rahmat. Joningiz yo'q demaganingiz, avvalo yo'q demaganingiz uchun rahmat. O'sha saxiyligingiz bildirib qo'ydingiz insonlarga. Masalan, oddiygina prosta savol berib ko'rdim. Siz shu paytgacha yo'q demagansiz-da menga o'shaning. Men maskasiz yuraman. Men qanaqa bo'lsam shunaqa odamman. To'ppa to'g'ri. Intervyuda ham so'kib tashlayverasiz libo'yni. Endi so'kib tashlamayman. Nimaga Instagram sahifangizni? Yo, oldin. Endi Islombek yaxshi kayfiyatda kirasiz-ya, odamlar bilan yaxshi gaplashaman deysiz-da uka. Lekin bittasi kirib, onangizdan so'ksa, ikkinchisi kirib, otangizdan so'ksa, siz ham qarab turmaysiz-ku. O'zingizni so'ksa, indamaysiz. Birortasi kirib, onang palonchi, otang palonchi desa, jahli chiqmaydi. Men onam uchun otam shu lubuyni kallasini olib tashlayman. Men uchun ota-ona svetoy. O'sha prvoy efirlarimni tarqatgan bo'lsa ham, o'sha demak, o'sha paytda meni ota-onamni deb qo'ygandir. Men o'zimni o'zim hech qachon hech kimning dilini og'ritmayman. Hech qachon hech kimning shaxsiyatiga deb. Вообще yomon ko'raman birovning shaxsiyatini gapirishga va shaxsiyatiga deyishga. Bu yomon narsa. Ha. Insonlarga fikrlaringizni bildirib qoling, shuni intervyuimiz tamom qilamiz. Insonlarga fikrim? Muxlislarga, insonlarga. Muxlislarimga qanaqa fikr bildirishim? Uzoq, ya'ni musofir yurt yurganlar ko'p kuzatadi meni. Iloyim boshingizlar osmonda bo'lsin, ya'ni boshingizlar omon bo'lsin. Nima deyman, shu musofirchilik yurtda yurganlar faqatgina sizlarga Allohdan sog'lik salomatlik tilayman. Shu ona vatanimizga, ona jannat makon O'zbekistonimizga kelib, dang'alama uchastkalar solinglar. 5 ta, 6 ta, 10 ta mashinalar olinglar. Orzu havasdagi to'ylar qilinglar. Ota-onalarni bag'ringlarga eson-omon yetib kelinglar. Qolaversa mana shu yurtimizga, prezidentimizga, vatanimizga ko'z tegmasin. Yurt boshimizda boshlar hamisha omon bo'lsin. Mana shu g'am tashvishda yurganlar, kasal bo'lib yotganlarga Allohning o'zi shifo bersin. Men faqatgina har bitta insonga Allohdan so'rayman. O'zimga nima niyat so'rasam, Allohga shu niyatlar, shu insonlarga shu niyatlarimni so'rab qolaman. Har doim yaxshi yozganlar ham, yomon yozganlar ham hammalarga mingdan-ming rahmat. Boringlarga ming shukr. Faqatgina sog'lik salomatlik sizlarga tilayman. Kasal bo'lmanglar. Amin aytganingiz. Umr qisqa, vaqt o'tmoqda. Yashashimiz kerak. Allohning bergan qisqa vaqti bilan maza qilib yashanglar. O'zingizlardan iloji bo'lsa bir foydasi bor narsani qoldirib ketinglar. Shu baxt saodatlarni hech qachon tark etmasin. Sizlarni yaxshi ko'raman. Tashlay bering. Ha, bo'ldi, tugatishimiz oldi. Parodiya qilmayman, to'xtating. Parodiya qilib beraman deyotingiz-ku. Ha, qani parodiyamizni boshlaymiz. Ketdik. Yulduzapan ovozinimi? Yo'man, ha, Yulduzapan ovozini. Yulduzapan ovozini moldasa qo'yib, Rashqa o'zira aytdi-ku, Rashqa qilib qo'yib beraman. Bitta muxlissiz rus yozyapti-da direktdan menga. Rashqa qilib qo'yib bersin, Rashqa qilib qo'yib bersin. Yo'q, dema-dema-dema-demagini yor. Yo'q, dema-dema-dema-dema-demagini jonim. Yo'q, dema-dema-dema-demagini yor. Yo'q, dema-dema-dema-demagini yorim. Yana nima? Leyla, endi Rashqa qilib qo'yma kostyumlarda. Obrazlarda kostyum takoy. Bo'lib Leyla. Yana Leyla dema xumor ko'zlaring bilan menga sen. O Leyla.
Shunaqa yarashtikan zo'r parodiya qilaman. Bitta jonli zo'rdan bo'lsa Yulduz Usmonovadan. Yulduz Usmonovadan? Shuba yani odamni mazza qilsin-da. O, davay yana jonli ijro aytib bersin. Ertaga Instagram sahifangizda yoki YouTube'da prime efir qilganingizda hamma jonli so'rasin. Seni hammadan yaxshi ko'rib sevaman. Bilib bilmay ba'zida qalbing azor beraman. Hasta bo'lib qolsangar aniq ado bo'laman. Kasal bo'lma iltimos sensiz nima qilaman. Bizga baxtlar yarashadi armon emas. O'zga yorlar kulgulari darmon emas. Boshqa biror sendek bo'lolmas. Hasta bo'lma jonim mado bo'laman. Mendan oldin o'lmayshon uli bo'laman. Senga men zor bo'laman. Sensiz men xor bo'laman. Azizim talati tay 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 shabarab tilib talati tay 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 shabarab tilib talati tay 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 shabarab shabada lili shabada. Ko'nglimga bir turli hayollar keldi, armonlari uzun savollar keldi, halim so'ragani hilollar keldi. Kelmading birgina o'zing kelmading. Keladi yar, keladi yar demagin. Suyadi yar, suyadi yar demagin. Yonadi yar, yonadi yar demagin. Ammo lekin moy tarati tay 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 shabarab tilib sabulilar salomat bo'linglar. Aka, atta bo'lsigan, batta bo'lsigan biz nima deymiz? Assalomu alaykum azizlar, mehribonlar. Unaqa jonli aytmasdilar aziz muxlislar. Xrib, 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 xrib. Kola beruvdim. Ashu uchun men nima deyman, azizlar, mehribonlarim. Atta bo'lsinglar ham, batta bo'lsinglar ham. Ilohim boshingizlar omon bo'lsin. Ya chu xachu skazat. Hozirgi paytda biz mana shu xalq xizmatini qilyapmiz. Biz mashaqchimizda o'zbek xalqi qozoni qayerda qaynasa o'sha qarab atib turamiz, olib ketaveramiz. Ha. Ana shuning uchun mani muxlislarim o'zgacha muxlislar. Manikilar eta original. Ana shuning uchun men nima deyman? Qoshiqni stoldagi otib patxon urarganda o'zi yetmaydi. Ana shuning uchun ham azizlar, men hozirgi paytda sizlar edi ijod qilyapman. Sizlar uchun yashayapman. Ana shuning uchun ham endiki bolajonlarim, nima deyman? Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Dunyodagi barcha ezgu yaxshi niyatlarim faqat sizlarga uchun tilayman. Atta bo'lsinglar, batta bo'lsinglar, hamisha sog' bo'linglar. Kelishdikmi? Ha, shu uchun mana bugun ko'la ichyapmiz-da, tomoqlar. Qo'shanjon xarid qilyapman. Buni aytmasiz jon, men o'zim aytdim. Yoki men bunaqa 18 plus bilan ichni kamaytiray. Yo'q, 18 plusdan ko'rsatma. U reklamadan to'lamagan. Nimaga sen hozir menga 18 plus reklama to'lmagan, sen uni tiqmasdan ekranga. Menga to'lmaganda aka. U tiqmagan, unaqa narsa 18 plus. O'z ichasiz u ichadigan mahsulotingizni reklama qilyapti. Rahmat, sog' bo'linglar. Kamera ochiq bo'ldi. Aka, nimaga siz so'kdingiz meni? Ha? Nima so'kdingiz meni? Kamera ochiqda hoz, biz o'chirib anaqa qo'ydim. Qatta so'kdim seni. Ha, so'kib tashlayapsiz intervyuda aka. Ha. Nima so'kyapsiz? Yo'q, Islom Sanboyga noto'g'ri savol berdi. Xo'p, aka, o'zingiz aytdingiz, tilingiz bilan aytib turibsiz, aka. To'xta. O'zing savol. Sen meni hozir tiling bilan aytib turibsan, deyapsanmi? Ha. Sen vobshe-da menga bu savolni o'qitmading, bilasanmi? Men o'qib ko'rishim kerak. O'qishim kerak. Aprosi kechib qolganimga tez-tez keldim, tez-tez o'tirib oldim. Bo'lmasam, sen menga ko'rsatishing kerak edi bu savolni, aka. Men ko'rsataman. Yo'q, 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 sen hozir aka unaqa qilma. Bo'ldi, anaqa bo'ldi. Unaqa savol hech qachon bermagan, aka. Ya'ni Ozoda bilan Yulduz Usmonova haqidagi savol bermagan. Ozodani o'ziga yarasha obrosi bor. Yulduz Usmonovani o'ziga yarasha. Yulduz eti yulduz, azada eti azada. Endi hozir meni odamni jo'qlatdi, endi men senga nimadan so'kin so'kin desa boshqa dedi-da, endi aytib qo'yaman. Yo'q, yo'q, bitta narsa deb ukam, men so'kinmayman o'zimdan o'zim. Prosta sen boya noto'g'ri savol berding. Azadami yulduzmi? Biz kim biz? Azadami yulduz deydigan. To'g'ri, to'g'ri. To'g'risi, ular veliki san'atkor. Azoda ham veliki pivitsa, yulduz ham veliki pivitsa. Ilohim bizga ham nasib qilsin, Yulduz Usmonovaga o'xshab 35 yil sahnada xizmat qilish xalq xizmatida. Yo'qsam azodaga o'xshab xizmat qilib yurish. Prosta men aytmoqchi bo'lganim, ukajon. İlacı bu Yulduz Usmonova haqida gapirsam, Ozoda Nursaidova haqida gapirsam. Faqatgina bori tarozi parlani bo'lcha gapirgan. Chunki Ozodaning o'ziga yarasha muxlisi bor ekan. Yulduz Usmonovaning o'ziga yarasha muxlisi bor.
Çünkü ben üçün kelesem zor. Ben sanatkarı uzun yaş görmeyeyim ben. Ben onları icadını yaş görmeyeyim. Azad Nur Said'i benim koşullarını yaş görmeyeyim. Yıldız Osmanova'nın koşullarını sevmeyeyim. Hmm. Çünkü icat ete icat. Ulanı şahsi azadımla yıldızıyam. Ulanı yaş görmeyeyim adam vardı. Karınlaş uğruklar, hata nasıl yaş görsün. Bir bala çakası. Bize ulanı sanatını yaş görmeyeyim ki. Bize ulanı icadını yaş görmeyeyim. Ben cüdem yaş görmeyeyim. Azadıyam, Yıldız Osmanova'nın cüda katı yaş görmeyeyim. Ula velike sanatkar. Dayı boğuşlu bu metoja. Şuları derecesi getirip şuları yönelişti. Yani ertege misal maa etmemem sana biten arsan etmemem okeyeceğim. Boy kadırda yaparmadım. Biten arsan sen getirdi. Eğer ertege de benim misal maa etmemem. Baba parodi sanat yine taşı. Prodüsör maa etmemem. Ben az prodüsörüm yok. Okay. Ma prosto uzun gözüm pültüke aşil etkin kim yaptı. Lekin ben yuca reklama kereyim. Aslı İslam Bey. Ben sana mas dasarhan deyit olma. Ben akıl oturup da, ben anonla oturup da. Lekin ki maa etmemem çıksa, yani prodüsör. Baburcan, devam okey. Parodi sanatını taşıgında, belbağını mahkem boylaginde. Davay, kasım şimdiyana kelganda, oq gansuklan, qora gansuklan boylaganda, davay aka. Ovozing chiroyli. Davay aka, ijodni boshlaganda mana shu narsani boshlab ketaman. To'g'ri. Davay, ijod kelgan aka. Prosta men senga aytmoqchi bo'lganim aka. Intro qanday bo'ldi? Yoqdimi sizga? Intro yoqdimi? Ha, faqat anjonni kesib tashlagan xo'p. Boy, ana qatiq gapirganingiz, endi so'kinganingiz, endi hozir men endi o'tdi, bitta joyini endi o'tirib, ana qilmanda, o'shga tep qo'yaman, hozir ichida kesib o'tirib, kadr hozir. Sanlar nima qilgansanlar, yoqda sizga lishni gap so'z bo'lib ketadi, o'shga tep qo'yaman, bo'lsa. Bilamanki, men o'qimayman, lishni gap bo'lsa. Endi baribir. Men misol mana Instagramdan yozishadi-ku. Yo, Instagramda misol o'qiyman. Men negativ bilan mayli, mendan boshqa o'zim bolalarim ham kiradi Instagramga, administrator. Chunki men aytaman, negativ bo'lsa o'chirib chiqing deyman. Menga mana mana shu bolalarimga ma'lumotlar, rahmat. Misol yonimda yuradiganlar. Parollar biladi-ku ular. Misol bir qap aytman kirmasam, tez kirib chiqaring, qarab chiqaring deyman. Xolos ketishmaydi mis qilib. Instagram hech bo'lmasa, ay qiynalgansiz profil misol 1.5 million odam o'zi bo'lmasa kerak Instagram deysiz, to'g'ri. Men 15 mingta podpisi yo'q, men 2017 yildan beri Instagramga narsa qo'yaman, to'g'risizmi? Siz ham shuni zo'r. Menga ham nasibsin, shuna podpisiklar yo'q. Endi odamlar ham hayronsan, shuncha ijod qiladi, boshqa qiladi-yu. Lekin men bu podpisik ko'paymaydi, bilasiz, ba'zi bilan, lekin ba'zi bilan ko'payib ketadi. Shu yo'lda senda g'iybat yo'q. Bizani hokila hozir g'iybat yaxshi ko'radi. Bizani o'zbekligi g'iybat bo'lsa, oldi misol deyman. Aldın Rayhan Ghaniyeva zor aşile etipti. Hama kıdırardı şu aşilana. Misal keltir bir toma. Hama kıdırardı şu aşilana. Katta zor eken zor eken biz kaç ayet kılık değil misal? Hazır Rayhan Ghaniyeva zor aşile etipti. İşim kıdırımı yaptı. Lekin Rayhan Ghaniyeva yıkılıp düşüptü. Hama hoş etti. Hama gıybet. Vay yaman ayağı yaman çüktü. Hemen et odam. Ettin yaman yıkıl ya. Hemen de bir yanayın koşuluşu bir yazışan. Atkili telif okul yazısı. Masbara yaz var. Yok bu bana mas. Ben yıkıştırayım da. Amerika'dan kılışmadım. Oxirgi videoyim o'zim olamanda, shu bilan montaj boshlab ertaga chiqaraman. Aziz yurtdoshlar, mana hech kim qolmadi, mana hech kim qolmadi. Yana o'zingizlardan o'zingizlar piar qilyapsizlar. Bilamanda kommentariyada juda ham ko'p fikrlar qoldirishadi. Bugun intervyu bomba zo'r bo'ldi deb bilaman, chunki hamma narsaga oydinlik kiritdik. Qaranglar. Men o'zi bu narsani qo'ymoqchi emasdim. Yashinga prosta qo'yib qo'ydim kamerani, o'chirmadim ataylab kamerani. Lekin Bobur Parodis mana sofligini shu yerdan bilsanglar bo'ladi. Haqiqatda ichidagi bor insonligini shu yerdan bilsanglar bo'ladi. Kamerani o'chirmagandim. Bemalol manaqa manaqa uka mashinaqa mashinaqa deb gapirdilar. Intervyuda qanday bo'lsalar, hayotda ham shundayliklarni men sizlarga ochib berdim mana. Bobur aka, bu joyini qo'yibman. Aka xafa bo'lmang mendan. Siz buni bilmadingiz olganimni. Agar shu video intervyuni ko'rayotgan bo'lsangiz yoki bo'lmasa sizga muxlislaringiz tashlasa, aka mendan xafa bo'lmang. Chunki men sofligingizni qo'ydim aka. Ertaga yana yashirin kameradan yana bir bolalar olib yuribdi ekan bu bola meni deb o'ylamang aka. Prosta odamlarga qanday insonligingizni bildirdim. Rahmat, sog' bo'linglar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Tez kunda rozirkichlarni bombalarini qo'yaman. Faqatgina bu uchun podpisasi qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.